Rossiyadagi O'zbekiston fuqarolariga shoshilinch yomon xabar. Rossiyadagi O'zbekiston fuqarolari majburan urushga jo'natilishi aytilmoqda. Ma'lumotdan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga like tugmachasini bosib, barcha o'zbek fuqarolarini ogohlantiring. Ijtimoiy tarmoqlarda Rossiya Ichki ishlar vazirining joriy yilning 22-sentyabr kuni qabul qilingan mamlakatda vaqtincha bo'lib turgan O'zbekiston, Qirg'iziston va Tojikiston fuqarolarini armiyaga safarbar etishni tashkillashtirish to'g'risidagi buyrug'i ekani aytilayotgan hujjat surati tarqaldi. Buyruqqa ko'ra, O'zbekiston, Tojikiston va Qirg'iziston Respublikasi fuqarolarini 2022 yilning 1 noyabridan boshlab Rossiya Federatsiyasi qurolli kuchlari tarkibiga jalb etish kerakligi ko'rsatilgan. Agarda ular harbiy xizmatga borishdan bosh tortsa, chaqiriq qog'ozini qabul qilmasa, ularga ishlash uchun berilgan ruxsatnomani bekor qilish va 5 yil muddatga Rossiyaga kirishni taqiqlab deport qilish buyurilgan. Hujjatda xorijiy fuqarolardan 75 ming nafarini harbiy xizmatga olish bo'yicha ko'rsatma berilgan. Sputnik Qirg'iziston nashrining Bishkekdagi Rossiya elchixonasiga tayanib yozishicha, bu xabarlar haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Biz Rossiyadagi chet el fuqarolarini, jumladan qirg'izistonliklarni ham turli provokatsiyalarga berilmaslikka va faqat rasmiy ma'lumotlarga e'tibor qaratishga chaqiramiz, deyiladi elchixona xabarida. Eslatib o'tamiz, Rossiya prezidenti huzuridagi inson huquqlari bo'yicha kengash a'zosi Kirill Kabanov oxirgi 10 yilda Rossiya fuqaroligini olgan markaziy osiyoliklarni ham urushga safarbar qilish imkoniyatlarini ko'rib chiqilayotganini ma'lum qilgandi.